Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Men yana yangi o'yinni boshladim. Airport. Qaysi mashinagacha yo'l deb nima qilaylik, video qilaylik. Shuni izohlarda qoldiringlar mana. Mana yangi, mana 00, hamma yo'q 00 mana. Tekshirib olsalaring bo'ladi mana, hamma yo'q mana. Yangi ochildi mana. Hop, tayyorlashilish bo'ladi, mana shuni 30 mingga berdi, 30 bo'ladimi? Garajimga ko'rsatadi, mana idora mashina bor xolos. Bitta bu, bitta bu. O'zi bozorda necha pul ekan? Shu kommentariyada o'z izohlarini qoldirsang kutib qolaman.